Trendga chiqishga ulgurgan shu jemchugli shapchikani sizlar bilan birga yasashni o'rganamiz. Bizga kerak bo'ladi 8 razmerda jemchug, 6 razmerda leska sim. Birinchi ishimizdan leska simni o'zimizga qulay qilib kesib olishdan boshlaymiz. Leska simimizni birinchi tomoniga 5 ta jemchug, ikkinchi tomoniga bo'lsa bitta dona jemchug tiqib olamiz va ikkalasini bir-biriga shunaqa tiqib birlashtiramiz. Ko'rganingizdek dumalogina shakl paydo bo'ladi. Leska simimizni bir yoq tomonini kalta, bir yoq tomonini uzun qilib qoldiramiz. Uzun tomoniga 20 bitta dona jemchug tiqishni boshlaymiz, faqat bir tomonda uzun tomonida yasashni boshlaymiz. 20 bitta jemchug tiqib olganimizdan keyin shu ko'rsatilgan pastdagi jemchugga leskamizning uchini tiqamiz va bir-biriga birlashtiramiz. Shunaqa dumaloq shakl paydo bo'lishi kerak qizlar. Yonidagi shu ikkinchi jemchugdan ham leskamizni tiqib chiqaramiz va leskamizga 20 bitta emas, 16 ta dona jemchug tiqishni boshlaymiz. Sanab qilinglar, adashib ketmaslik uchun. Jemchuglarimizni shunaqa leskamizga o'tkazib olganimizdan keyin pastdan tepaga 5 ta dona sanaymiz va 5-chisidan leskamizni tiqib chiqaramiz. Pastdan tortib olamiz qizlar, keyin shunda birlashadi bir-biriga. Bir-biriga birlashtirganimizdan keyin xuddi shunaqa yana 16 tadan jemchug tiqib 3 qator qilib to'qib chiqamiz. Mana qizlar, oxirgi qator qoldi. Oxirgi qatorni yasashdan oldin leskamizni pastdan tiqib 5-chisidan olib chiqamiz qizlar. Olib chiqqanimizdan keyin leskamizga 11 ta dona jemchugga tiqib olamiz va yana pastdan tepaga 5 tasini 5-chisidan leskamizni qirg'izamiz. Shapchkamizning tepa qismi tayyor bo'ldi. Boshda 20 bitta, to'rtta qatorda 16 ta va oxirgi qatorda 11 tadan jemchug o'tkazdik. Shu videodagi yurakchalar soni 5000 ta bo'lgandan keyin darslikning ikkinchi qismini joylayman.